bu mahallamizdan sotilayotgan uylarni umuman topa olmaysizlar. eski o'zbek mahallada joylashgan faqat mana shu bitta uyimiz sotilyapti lokatsiyasi juda ham qiziq Videomiz davomida lokatsiyasini ham aytib o'tib ketaman Videomizni oxirgacha ko'ringlar uyimiz oltiyu bir sotix ta xonadan iborat Uyimizning fasadini eni 20 metr uzunasiga bo'lsa 30 metrni tashkil qiladi ikkita yonma yon idealni hovli qursanglar bo'ladi uyimizda gaz svet suv kanalizatsiya internet kabelni, televizor hamma sharoitlar bor atrofda bo'lsa maktab bog'cha bozorcha supermarket hamma qulayliklari bor masjidga ham yaqin joyda joylashgan besh mahal azon ovozi shundoq eshitilib turadi chorsu bozori tashkent city va magic cityga ham yaqin joyda joylashgan bu eski binoyimizni осветить qilib yashasanglar ham bo'ladi yoki hozir aytib o'tganimdek ikkita yonma yon uy yoki bitta katta hovli qurib yashasanglar ham bo'ladi eski binoyimizni buzib tashalgan taqdirda mana shu eski binoyimizdan o'zidan ham ancha muncha stroy material chiqadi hovlimizni buyoq burchakdan ko'rinishi bu uyimiz shayxontohur tumani samarqand darvoza kamolon mahallasida joylashgan orientirimiz kamolon machiti bo'lyapti hozir endi men sizlarga mana shu binoyimizni ichiga kirib xonalarini ko'rsatib o'taman bu binoyimizni o'zida ikkita xonamiz joylashgan mana shu g abrazniy qurilgan binoyimizni o'zida bo'lsa to'rtta xonamiz joylashgan binoyimizga krishamiz bilan koridorimiz joylashgan o'ng tomonimizda katta zalimiz joylashgan binoyimizdagi xonalarimiz chiroyli qilib ta'mirlangan devorlarimizga sifatli моющий обойa yopishtirilgan binoyimizni isitish uchun sifatli radiatorlarni ko'rishingiz mumkin hovlimizda qurilish qilgan taqdiringizda mana shu binoyimizda yashab turib fasad qismimizga yangi bino qurib olsangiz bo'ladi bu yerda bo'lsa родительская спальняmiz joylashgan bu xonamizni o'zini сanuзелi bor judayam fayzli xonadon <imitation> bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi Shahar markazidan hovli qidirayotgan do'stingizga bu videoyimizni albatta yuborib qo'yinglar